Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Salomatmisiz? Xo'p, efirda men Asadbek Ismoilov. Bu yangi loyihalarimizdan bittasi albatta. Kimnidir xursand qilsak, biz bundan xursandmiz. Bizga sizga aytishimiz kerak bo'lgan qo'shiqlarni tekstlari tushgan. Ana o'sha qo'shiqlarni ruxsatingiz bilan aytib beraman. Sevgilim, sevgimiz shamolday esdi, hijronga berandi hayot. Biz uchun atalgan baxtimiz bizda zor etdi bir umr visol. Sevgilim, sensiz hayotim hissiz, tirnalar yuragim tig'siz. Qalbimda nolalar chinqira unsiz, sensiz sevgilim sensiz. Qalbim sen tomon zor intizor, bedor o'tar tunlarim. Sensiz bu dardlar qiynar takror, yolg'iz o'tar kunlarim. Qalbim sen tomon zor intizor, bedor o'tar tunlarim. Sensiz bu dardlar qiynar takror, yolg'iz o'tar kunlarim. Qo'shig'imiz yoqqan bo'lsa xursandman. Rahmat aka. Salomat bo'linglar. Bu loyihaning nomini ham hozir aniqladim. To'g'risi, bu ovozlarni men video zapis qilib yozib olaman, YouTube sahifamga qo'yaman. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu ikkala yoshni orasiga iliqlik tushirish maqsadida qilayotgan harakatlarimizni biz YouTube sahifasiga faqat o'zimizni videoga olib qo'yib borsak-da va bu kanalning nomini nima deb qo'ysak bo'ladi deb o'ylaysiz? Kanalning nomini masalan. Mendagi ijodiylar yaxshi ekan. Rahmat, rahmat. Misol odamlar bundoq qidirtirganda chiqishi uchun endi bo'ladi. Misol uchun ba'zida kamchilik kimda yo'q, kamchilik yaratganda yo'q. Insonimiz albatta bir sizda, bir ularda, bir bizda kamchilik bo'ladi. Mana shunaqa holatlarda inson o'zini stressdan ozgina olib chiqish uchun misol bizni kanalimizni qidirsa, misol uchun ikki dil suhbatimi, qanaqa takliflaringiz bor? Bittasi yoqib qolsa, biz uni xursand bo'lib, misol o'zim qo'ygan bo'lardim. Misol qalbdagi gaplar bo'lishi mumkin. Qalbdagi gaplar. Zo'r. Zo'r, yanachi. Chip bo'ladi ekan, uni undan o'ylab o'tirish kerak ekanman. To'g'ri. Xo'p, hozir albatta ovozingizni zapis qilyapmiz. U insonga bo'lgan ichingizdagi so'zlaringizni aytsangiz juda ham xursand bo'lardik va ular ham xursand bo'lishardi. Endi bu narsani aka o'ziga aytaylik. O'ziga aytasiz. Bir so'z bilan aytganda nima deya olasiz? Bir so'z bilan aytganda, ya'ni bitta jumla bilan. Bitta jumla bilan meni baxtimga doim sog' bo'lsin, shuni o'zi muhim. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, bo'lmasam navbatdagi qo'shig'imizni ham sizlar uchun taqdim qilaman. Juda ham chiroyli qo'shiq. Osmondan yoqqan qorlar meni dardim bilmaydi. Osmondan yoqqan yomg'irlar bu holimni bilmaydi. Men sevgan o'shal bevafo meni qadrim bilmaydi. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Senga qilgan orzular kuyib kulga aylandi. Qalbimdan chiqqan so'zlar qo'shiq bo'lib kuylandi. Uli bevafo taqdiri
begonaga boylandi. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Osmondan yoqqan qorlar mani dardim bilmaydi. Osmondan yoqqan yomg'irlar bu holimni bilmaydi. Men sevgan shal bevafo mani qadrim bilmaydi. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay. Albatta Asrorbek, Asror.uz san'atkorimiz, o'zimiz akamiz qo'shiqlaridan Osmondan yoqqan qorlar qo'shig'ini sizlar uchun taqdim qildim. Agar mabodo qanaqadir yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz bo'lsa, aytib beraman agar mabodo. Rahmat. Bo'lmasam salomat bo'linglar. Xudo xolasa, avvaliga qalbdagi gaplar deb kanal ochib, birinchi video qilib qo'yamiz va birinchi soni sizlar bo'lasizlar. Salomat bo'ling. Ismingizni aytib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, birinchi suhbatimizni aziz do'stlar Damirjon akamiz bilan o'tkazdik. Albatta bu tabriklar sirli inson, ya'ni sirli singlimizni nomlaridan bu insonga yuborildi. O'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qolsangiz bo'ladi. Damirjon aka, salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj. Rahmat aka, omad chatlarga. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Xo'p, do'stlar, qo'ng'irog'imizni yakunladik. Sizlar nima deysizlar? Bizga shunaqa telefon bo'ldiki, mana shu yaxshi ko'rgan insonimga mana shu qo'shiqni aytib bering degan murojaat bo'ldi. Xo'p, bo'ladi, aytib beramiz dedik. Faqat ular jonli xohlashdi, ya'ni telefon qilib iloji bo'lsa zapis qilib bering dedi. Men video kameramga olib qo'ydim. Ijodkormiz biz, blogger. Albatta pastda nomer qoldiramiz. Kimnidir xursand qilsak, biz bundan xursandmiz. To'lovlari mehnatiga yarasha, juda unaqa qimmat emas. Albatta bemalol vaqtlarini moslab, mana shu soatini aytsanglar, chiroyli qilib aytib beramiz. Albatta video so'ngida o'zim yaxshi ko'rgan bitta qo'shiq bilan yakunlab qo'yamiz. Bo'lmasa, o'sha ayollarimiz yaxshi ko'rgan qo'shiq. Sog'inchim o'zing jonim, bilasanmi? Mehrim senda jonim. Sog'inchim o'zing jonim, bilasanmi? Mehrim senda jonim, sezasanmi? Seni ko'rgim keladi dunyoda, yakka o'zimniki degim keladi. 4 qadam qoladi yetishga senga, 4 qadam qoladi yetishga menga. Lekin chekinamiz nega orqaga, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga? Nega ishonmaysan o'zingga?